Assalomu alaykum, butun dunyodagi uyg'urim. Men bir uyg'urning farzandiman. Butun tashkilotlarga murojaatim. Bu videoni ko'rib chidmay qolyapmiz. Yuraklar ezilib, para-para bo'lib ketyapti. Sizlar tashkilotdagi uyg'urim, sizlar nimaga jimjit bo'lib qoldinglar? Bizga o'xshab sizlarda ham yurak bor-ku? Yoki millatingizdan yuz o'girdingizmi? Agarda jim o'tirayotsanglar, sizlarning uyg'urga nima foydanglar bor? Uyg'ur uchun harakat qilmamsizlar? Yoki uyg'ur begona bo'lib qoldimi? Biz tarixiy millat, bu millatni biz asrashimiz kerak. Mult-mult ko'z ahmoqmi sizlarda? Dardni his qilmaganmisizlar? Millatimiz kundan kunga og'ir ahvolda qolyapti. Sizlar beshinglarni tiqib o'tiryapsizlar. Axir oddiy uyg'ur xalqi sizlardan umidvor. Chunki sizlar Yevropada tursizlar. Sizlarda imkoniyat bor. Butun vujudingiz bilan ish qilsanglar, ajdodlarimiz sizlardan rozi bo'ladi. Lekin sizlar og'zinglarga suv yib oldinglarmi? Butun millatimiz yo'q bo'lish payda. Unda Zumra Davud etqini rost ekanda, bular do'zaxdan chiqqan qahramon ayollarimiz. Shunchalik bo'lamamsizlar? Yoki uyg'urim, jasur uyg'urim qo'lini tushirib qo'ydimi? Bechara narasida bolalarimiz qiynoq qo'lida qovatidu. Shu bolla, bizning bolalarimiz emasmi? Sizlarga qandoq mu yetkazsak, qandoq mu ingirsak, undaqda neriga dunyoda nima javob qilsizlar? Assalomu alaykum, butun dunyodagi uyg'ur xalqim. Assalomu alaykum, tashkilotlar. Sizlar xotirjam, sog'-salomat yotamsizlar, ammo biz yotamayotmiz. Bizning uyg'ur xalqimiz irqiy qirg'inchilik uchrayotdi. Yurakni urib turib gap qilayotgan yoshlarni ko'ryotamsizlar, ko'zda mo'ldirab turib o'chgan nurlarni bilayotamsizlar. Qachongacha biz mushu dard alamning ichida, qon jirining ichida kuyimiz? Unsiz yiqayotgan ko'zdagi yoshlar o'lim jazosi ilib ketib qolgan bizniki udumimiz, bizniki yashirimiz turmalarda, lagerlarda o'lib sarang bo'lib invalid bo'lib qolayotganlarningki tarixlarini olmayotamsizlar, ko'rmayotamsizlar. Xalqning oldida sizlar javobgar tashkilotlar. Sizlar nimishki bizning gaplarimizga javob bermaysizlar? Xalqningki oldida sizlar gunoka nolat sizlarga. Qishlarni to'nglab, yozlarni kunitib og'rib o'layotgan narsidi bolalarimizchi? Shularni nima ko'rmayotamsizlar tashkilotlar? Voy, nimishki sizlarni yurkinglar g'ijidam ichishmaydi? Sizlarni bolalaringlar yo'qmi, tuqqanlaringlar yo'qmi, qarindoshlaringizlar yo'q, qarindoshlaringlar yo'qmi? Mushu narsidi bolalarga bo'lsin, ichinglar og'irsin. Unda qilmaylik qarindoshlarim. Bu kunniki oxiri bor. Sizlar bir nimaga ishininglar. Vatan cho'qim azod bo'ludi. Azod bo'lganda qandoq bir-birimizning yuziga qaraymiz.